Niger deltasi, Nigeriya. Afrikaning eng yirik neft konlaridan biri joylashgan hudud. Dunyoning eng boy va shu bilan birga eng ayanchli yerlardan biri. Deyarli 70 yildan beri bu yerdan neft qazib olinadi. Lekin boylik mahalliy xalqqa emas, faqat quvurlarga va tankerlarga oqib ketdi. Infratuzilma eskirgan, quvurlar zanglagan, sizib chiqishlar esa yillar davomida nazoratsiz qoldirilgan. Har yili minglab tonna xom neft, tuproq va suvga sizib chiqadi. Norasmiy ma'lumotlarga ko'ra, so'nggi 50 yil ichida bu yerda 2 million tonnadan ortiq neft to'kilgan. Bu Meksika ko'rfazidagi mashhur Deepwater Horizon falokatdan ham ko'proq. Mahalliy aholi va jamoatchilik faollari o'nlab yillar davomida ogohlantirib kurashib kelishgan. Lekin neft kompaniyalari va hukumat bu muammoni jiddiy hal qilishni doim kechiktirib kelaverdi. Mahalliy baliqchilik va qishloq xo'jaligi deyarli butunlay barbod bo'ldi. Bir vaqtlar hayot manbai bo'lgan mangir o'rmonlari va daryolari endi qora o'lik landshaftga aylangan. Ba'zi qishloqlarda ichimlik suvidagi neft moddalari Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ruxsat etgan me'yordan yuzlab marta yuqori. Odamlar shunday suvni yillar davomida ichishga majbur bo'lishgan. Natijada bugun bu hudud dunyoning eng ifloslangan joylaridan biriga aylandi.